Assalomu alaykum, hurmatli podpischilarimiz. Assalomu alaykum, mani har doim kuzatib turadiganlar. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Men o'z bu videoni nimaga olmayman? Kuni kecha bu okan havolarni ko'ryapsizlarmi? Changi ko'ryapsizlarmi? Tavba qildim, men unaqa narsani men hayotda ko'rmaganman, ochiq gap. Hay, ertalab turib hovliga chiqib qarasam, hamma joy chang. Xuddi 20 yildan beri uyimizda odam yashamaydigandek. Oyoq izlarini aytmaysizmi? Oyoq izlarida kechqurun kim necha marta qaytib chiqqani, nimaga borganini bilsa bo'ladi. Lekin uyimizda birinchi marta kelinlar hovli chang bo'lganiga gap eshitmadi. U ham mayli, akam bilan qum-qum ham o'ynadik, bo'ri. Cho'l-cho'l o'ynadik. Akam aytadi, "Uka" dedi. O'zi haqiqiy cho'lda dedi, hozir sovuq cho'l bo'ldi dedi. O'zi haqiqiy cho'lda dedi, tuxumni olib, mana qum ustiga chaqvorsin, pishadi dedi. Tuxum pishadi dedi. Men aytdimki, "Ha, oka. Bekorga tuyalarni oyog'i uzun emas ekan, deb olmasam" dedim. Tavba, tavba. Shunaqa. Endi men bir narsani ko'p o'ylayapman-da endi. Biz o'zbeklar baribir boshqacha xalqmiz. Masalan, chet ellik insonlarni ko'rsa, masalan, hindlarni ko'rib qolsa, sirrazi hind bo'lib olamiz, bilasizmi? Qo'limizni ham doq qitirib, "Namaste, Shohruxo, Amit Ahmadjon, chala-chala" deymiz. Agar koreyslarni ko'rib qolsak, "Konnichiwa, Jeki-chan, Tangen, Jumong" deymiz. Lekin bitta ham chet ellik insonni ko'rmadim. Jonosatmadim. Murod Rajabov, Muhammad Abdulxayrov. O'tirgan joyimiz so'tagan, baqirmagan ishlamaydi. Shunaqa bir chet elliklarni ko'rmadim, lekin gap so'z. Endi yo'l bo'yi mana shunaqa fikrlar kelib qoluvdi. O'shaning uchun sizlar bilan baham ko'rishga qaror qildim. E'tibor uchun rahmat. Nima deysizlar, mana shu mavzularda stand-up aytsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Kommentariyaga izohga yozib qoldirishlarni so'rab qolaman va qaysi mavzuda ko'proq stand-up etamiz, shuni ham aytib yuborsanglar, men juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Kanalimga obuna bo'ling, like bosing, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Va yana aytgancha, men Telegram kanalim bor, bilasizlar. Deyarli 300 ga yaqin podpischimiz bor. Mana o'sha Telegram kanalimiz. Bemalol Telegramga kirib poisk bersanglar, mana shu Telegram kanaliga ulanib olsanglar bo'ladi. Bemalol o'ta chat ham bor, gaplashib, gay-guy, hay-huy qilib bemalol g'ibat ham qilamiz. Gap qaymoq g'ibat deydi. Hammaga e'tibor uchun rahmat.